Assalomu alaykum hurmatli podpischilarimiz, musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz. Bugungi videoroligimiz egadan Nexia bo'ladi do'stlar. Ko'rib turalaringizdek, Nexia 1. Bir qator mashinani obzor etib o'tamiz do'stlar. Salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Salon qismini ko'radigan bo'lsangiz, Levin politsiya qo'llar ishlanib turibdi do'stlar. Mashina sostanasini ko'rib turibsizlar, salon qismini. Xo'sh, mashina yilini keladigan bo'lsak do'stlar, yili 2004. 2004-yil. Mashina yurgani nechtadimi? Yurgani 250 yurt turibdi do'stlar. Xo'sh, buni mashina kraskasini keladigan bo'lsak, verberenda yoshlar ishlangan. Gelsangizlar bir qator egasi yo telefon etsangizlar, buni tushuntirib aytadilar. Xo'sh do'stlar, narxini keladigan bo'lsak, narxi 29 million so'm aytilib turibdi. Aytilgan baho berilmaydi. Aytilgan bahodan qaytib kelishib chiroylatib beriladi do'stlar. Ko'rib turasizlar, toza balolar bosilgan do'stlar. Ekranda telefon nomeri qoldiramiz. Kimga qiziqarli bo'ladigan bo'lsa, telefon etsangizlar, chiroyli narxlarda kelishtirib beradilar do'stlar. Yetkazgan vaqtlaringiz rozi bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.